Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana internetda pul ishlash mumkin bo'lgan programma, ya'ni o'yin haqida gaplashamiz. Umuman olganda bir kunda 150 rublgacha ishlasanglar bo'ladi. Uzoq bilan 150 rublgacha ishlasanglar bo'ladi. Bu degani 24 soat tinmasdan o'ynaysizlar degan narsa emas. 5 soat yoki 4 soatda 100 rubl yig'olsanglar bo'ladi. Ya'ni bu o'yinni men Play Marketdan topa olmadim. Silkasini opisaniyada va kommentariyada qoldirib ketaman do'stlar, kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. O'yinning nomi Treniruyse i Zarabatovay degan o'yin, ya'ni kiramiz, qaranglar, men buni topib ustanovka qildim. Sizlar kirganingizda quyidagicha oyna ochiladi, sizlarda birinchi ko'ryapsizlar, shu oynadan kichkinagina registratsiyasidan o'tib kirasizlar. Kirganingizdan keyin mana xuddi shu tarixi ochiladi sizlarda ham. Bu yerda juda ham oddiy, ya'ni 3 tagina bo'limi bor, bor yo'q. Birinchi bo'limida reklama ko'ramiz. Ya'ni har bitta reklama, ya'ni har bitta reklamaga 0.05 kopeyka rubl to'laydi. Bu degani 20 ta reklama ko'rdingiz, 1 rubl bor degani. Ya'ni 100 ta reklamaga 5 rubl to'laydi. 20 ta reklama ko'rsangiz, sizga 1 rubl bo'ladi. Ya'ni 100 ta reklama ko'rsangiz, 5 rubl bo'ladi. Shu tariqa ko'payib ketaveradi. Bitta reklamaga 0.05 kopeyka to'laydi. Xo'p, qaranglar. Pulni yechish uchun sizlar mana 3-chi bo'limi, ya'ni Telegram degan joyiga kirasizlar. Hozir bunga kiradigan bo'lsam, ekranda sizlarga ko'rinmay qoladi. Men zapis qilyapman, chunki ko'rinmaydi. Qorong'i bo'lib qolgan bo'lsa kerak. Xo'p, shuning uchun o'zingizlar kirganingizda sizlarda chiqadi bot для обмена degan joy. Bot для обменаga kirsanglar, pulni faqat Kiwi kashelok orqali yechish mumkin. Kimdadir agar Kiwi kashelok bo'ladigan bo'lsa, kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu yerda Payeer orqali yechib bo'lmaydi. Xo'p, endi agar siz Rossiyada yashaydigan bo'lsangiz, Rossiya telefon raqamlariga ham yechishingiz mumkin. Xo'p, endi qoidalariga kiramiz do'stlar. Bu o'yinda hech qanaqa avtoklikerdan foydalanish yoki VPNdan foydalanish yoki bo'lmasa, o'yinni buzlon qilish mumkin emas. Esa qolamiz. Faqat Telegram orqali pul yechish mumkin deyapti. Xo'p, endi qanday pul yechamiz? Mana birinchisida faqat reklama ko'rib pul yechish. Ozgina reklama ko'rib olamiz. Uzoq bilan 30 sekund bo'ladi. Eng uzun reklama uzoq bilan 30 sekund bo'ladi, do'stlar. 30 sekunddan keyin reklamani o'tkazib yuborib, xo'p, hisobimizga pul tezda tushadi. Hech qanaqa zagruzkasi bo'lib, tushmay qolib, abonement qilish kerak degan narsasi yo'q. Reklama tugagandan keyin hisobimizga borib tushadi pul. Reklamamiz ham tugatib qoldi, mana burchakda X chiqadi har doimgidek. Bu o'yinlarda bilasizlar, asosan reklamadan pul ishlaydi. Bizga esa ozgina kopeyka to'laydi. Mana reklamamiz tugadi, o'tkazib yubordik. Qaranglar, reklama tugagandan keyin har bir reklamadan keyin sizlarga 3 ta hisoblashinglar uchun misol beradi. Ya'ni oddiy misollar, ya'ni. Xo'p, qaranglar, 19 ga 7 ni qo'shsak nechchi bo'ladi deb so'rayapti. Biz uni qo'shib mana 26 deymiz. Keyin 22 ga 9 ni qo'shdiyapti. 31. Keyingisi 17 ga 5 ni qo'shdiyapti. 22. Mana главный menyuga qaytishingizni so'rayapti, qaranglar. Qaytamiz, mana 0.30 bo'ldi. Xo'p, yana bitta reklama ko'rsam 0.35 bo'ladi. Yana bitta ko'rsam 0.40. Xullas 30 sekundda, ya'ni uzoq bilan 30 sekund. Undan ham tezroq tugaydigan reklamalar ham bo'ladi. Eng uzoq reklama 30 sekund bo'ladi, do'stlar. Mana kirdim reklamaga. Xo'p, bu ham bu 30 sekunddan tezroq tugar ekan, mana ko'ryapsiz, tezroq ketyapti. 30 sekunddan kam vaqt ketadi bunga. Xo'p, umuman olganda shu 4 soat, 5 soatda siz 100 rubl, 120 rubl ishlab olishingiz mumkin. 100 rubl o'zbek so'mida 14 mingga to'g'ri keladi, do'stlar. Xo'p. Chiqamiz, qaranglar, yana bizga 3 ta misol beradi. Masalan, 17 ga 1 ni qo'sh deyapti. Oddiy misol beradi, hech qanaqa qiyin misol bermaydi buni. 23 ga 1 ni qo'shsak 24. Mana главный menyuga qaytamiz yana. Mana 0.35 shu tariqa pul ishlashingiz mumkin. Albatta, mana Telegram 3-chi bo'limidagi Telegram ilovasiga kirib ko'ringlar, do'stlar. Kirganingizda sizlarda bot для обмена degan joy chiqadi. O'shani bossanglar, Kiwi kashelok orqali yechishingiz mumkinligi, umuman olganda Telegram botda qanaqa telefon raqam deb so'raydi. U joyiga sizlar xohlasanglar telefon raqamingizni, agar sizlar Rossiyada yashaydigan bo'lsanglar, Rossiya fuqarosi bo'lsanglar, telefon raqamingizni yozishingiz mumkin. Agar O'zbekistonda yashaydigan bo'lsanglar, sizlar Kiwi kashelok orqali yechishingiz mumkin. O'sha telefon raqam degan joyiga siz Kiwi kashelok hisob raqamini kirgizib yechishingiz mumkin. Minimal summasi 25 rubl. Hech qanaqa Payeer yoki WebMoney'den yechib bo'lmaydi. Faqat
kivi kashalik orqali yechishingiz mumkin. Agar kimgadir videomiz yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'yamiz do'stlar. Kanalimizga yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz. Obunachilarimga esa kattakon rahmat.